Ana shu kerak. Keyin bu yoqqa keladi, nima qiladi? Ha, ana shu yerda bo'lishi kerak. Shu. Bundan olaymi? Ha, ketdi. Ura. Yaqinlashingiz durust. Bittadan tushirib oldi telefonni. Hozir kesildi, kim bo'lsa ham. Yo'q. Sal tezlashtiring. Keladi hozir mana buncha. To'nimdan bo'ladi. Mana tonimayman. Uni kelin taniydi yo bo'lsa bittasi taniydi. Mana beriya qo'lini qo'yibdi ayolni. Bo'yi chidayolmayapti. Kechachi ham ahvol. Ya, u o'tkazdi, o'tkazdi, bor. 22,5 ekan. 22,5 ekan. Böyle kelyapti endi yaqinlashing. Qaysi? Mana. Yaqinlashing. Yaqinlashtirib qoldi. Ana shu kim ekan bu? Ha? Zildan emas bu ekan. Taniydi, hammasi taniydi. Ko'rsa. Mana. Uni endi ishi sikar, harom. Yaxshi tushirib olinglar ekan. O'tirib siyib ketgan to'yxona. Ko'rmay qolgan. Opa ko'rinmay qoladi. Internetga chiqaryapsizlar. Internetga chiqarmaydi. Qilish kerak buni. Endi qarang, Bitta narsani qidirganda degan, qarang endi. O'sha siyam hozir nam bilan. Ha, kelib aytishdi. Indamay yana sikirib ketib oldi. Butun to'g'ri ketyapti. Yaqin yuzini olib kelolmaysan. Ha, bu yoqqa kelayotgan paytida Mana.